Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. O'tgan safar mana shu rangni bitta qo'ydik. Kanalimizga, Telegram kanalimizga qo'yishdan oldin sotilib ketdi. Gap ochig'i, bunaqa mashinalar kanalga qo'ymasdan litseyda sotilib ketadigan mashinalar, bu mashinalar. Keling, bu yoqqa keling, ko'rsating. Rangi qora shokolad. Ba'zilar mokri ham deydi. Qilichtovli birodarlarimiz voyenniy rang deb qo'yishar ekan. Holatlari ideal. Eng full komplektatsiyasi 22-yil 11-oy ekan mashina. Tashqi holatlari normal holatda turibdi. Botlarni ham ko'rsating. Juda unaqa xizmat qilgan mashina emas. Botlari ham yaxshi holatda turibdi. Charmlari normal. Balonni mana yo'llarini ham ko'rsatsangiz, mana boltlari ham unaqa zanglab yomon bo'lib ketmagan. Yaxshi holati. Roman past qismlari ham endi bir qo'l minilgan mashina, qaralmagan, ya'ni nima himchiska qilib bozorga sotish uchun tayyorlangan mashina emas. Tayyor birinchi qo'l olyapmiz. To'xtang, mana do'konni ham ko'rsatib qo'ying. Mana shu dengiz mahsulotlarini sotar ekanlar deb buratib nima bu odam mana shu yerda sotib olyapmiz. Birinchi qo'l mashina, diller yoki boshqadan olayotganimiz yo'q. Keling, ichini ko'rsating endi. Mashinamiz eng full komplektatsiyasi, cruise control bor, klimat bor. Yonib ketdi-ya, jon kirib ketdi mashinamizga. Xo'p, mana bu joyda klimatni ko'rishingiz mumkin. Chiroyli mingan ekan. Shunaqa ichidan shu xushbo'y atirlar hidi kelib turibdi. Nima bor? Abduf, abagrev, rul abagrev, orqa oyna spiral bor, nimasi abagrev bor, zadniy vid kamera ishlab turibdi. Orqa nima kamerasini ko'rishingiz mumkin. Zadniy vid kameralar ishlab turibdi. Start stop. Hop, video registrator bor ekan, mashinani ba'zilarida bo'lmaydi. Avtomat korobka ko'rishingiz mumkin. Cruise kontroli borligini aytdik. Mana bu roliga chiroyli chexollardan qo'yib, yaxshi holatda mingan ekan mashinani. Yurgan kilometri 11200 kilometr masofani bosib o'tyapti. Batareykasining holatini ko'ramiz. Android monitor. Hop. Batareykasining holati 81% zaryadi bilan 207 kilometr masofani bosib o'tadi deyapti. Bu degani shu 100% zaryad bilan 270-280 kilometrlar atrofida yuradi. Bundan ham nima deydi, kamaytirsa bo'ladi. Ba'zida 300 dan ham oshiq yuradi bu mashinalar. Zavod tarafdan bergani zapas xodi 268% beradi. Batareykalari ham normal ekan. Salon holatlari juda chiroyli mingan. Yirtilgan, chirigan joylari yo'q. Nimalarini, o'rindiqlarini mana qarab qo'ying. Mashinada sigaret chekilmagan ekan. Mana sigaret chekmang deb ham yozib qo'yibdi. Sababi sigaret cheksa mana konditsionerga uradi. O'zbekistonga borgan mashinalar ko'pida shu sigaret cheksa mana bu ichkarilarigacha o'tib ketadi-da, tozalash juda ham qiyin bo'ladi. Sassiq hid keladi, boshingizni ortib qo'yadi. Sigaret chekmagan ekan. Toza pokiza mingan ekan mashinani. Holatlari normal ekan. Hali mana bu klyonkалari ham ko'chirilmagan mana. Ko'rsangiz. Eshigini yo'llari yaxshi. Endi bir qo'l minilgani uchun hali mashinani bir polirovka qilib, qarab, nima deydi, mehr berilmagan. O'zbekistonga o'zimizga borsa chiroyli qilib polirovkalarni qilamiz. Hop, bu ukamiz mana mashinani polni kraskalarini tekshirib chiqayapti. Avariya udari yo'q. Kraskalari toza ekan. Juda chiroyli turadi bu mashina. Rangini qaranglar. Uzoqdan qarasanglar ham boshqacha. Bir marta qaragan odam yana bir marta qaragisi kelaveradi-da bu rangga. Mashinaga yaxshi ekan, mashinaga gap yo'q. Bitta chiroyli mehr berib yuborish kerak. Bortlarda ham bunaqa strashni nima deydi, ichkari kirib ketgan, bukilib ketgan joylari yo'q. Atsenko'yi normal holatda turibdi. Mashinamiz 22 ga 23 ekan, texpasport 23 ekan. Biz bu mashinani 2023-yil deb keluvdik. 22-yilga 11-oy, lekin 23-yilda oldi sotisi bo'lgan ekan. Hop, O'zbekistonga yetib borishi 17 ming bilan yetib boradi. Qo'lingizga tegishi 17 mingga tegadi. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Aytganchalik Rastamoshga bojxona to'lovi yana alohida chiqadi. Buni ham qo'shimcha qilib aytib ketay. Yo'l kirasi ichida 17 mingga kirib boradi. Bojxona to'lovi shu kunlarda shu 6 mingcha rasxod chiqyapti-da, 23 minglarga aylanib qoladi. Bu mashinamiz.